Bismillah deb yangi fasonda bitishni boshlaymiz. Ana sen. Matbuatda ipaklar bilan chiroyli fason yaratib kimlarga qaramlar. Nagah ko'rinib ko'chada ul sarvehraman qosh qoqdi ketdi. Nagah ko'rinib ko'chada ul sarvehraman qosh qoqdi ketdi. Qosh uchida ibo qilib ol jubbasilar zon bir boqdi ketdi. Ul sho'xi qari ko'zlar ofat so'zi otash hay hay necha vaqir bir şey vaqilib